Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Farhod kanalini kuzatib borasiz. Do'stlar, kecha kuni o'sha g'ulug'uli boqish biznesini chiqargandim. Juda ko'pchiligiga bu biznes yoqibdi, juda ko'pchilik qiziqibdi. Ya'ni juda ko'pchilik yozgani Farhodjon, arzon yemni chiqarganingiz qaysi deb. Chunki cho'qib tashlashyapti hammalari. Men sekin o'rnimdan turib olaman. Arzon yemni qanday qilib chiqaryapsiz, qanday qilib tayyorlayapsiz degan savol juda ko'pchilik berishdi. Qanday qilib boqayapsiz degan savol juda ko'pchilik yozibdi. Do'stlar, bugungi videomda ham qisqasagina mashinani boqishdi, qanday qilib yangi yem tayyorlashdi. Bir qisqasagina ma'lumot berib ketaman. Kamerani orqaga qaratdim, bo'lmasa Moskva Sankt-Peterburgdagi 799 kargo xizmatini tavsiya qilamiz. Xizmatlar qonuniy hamda ishonchli. Yuklaringizni Rossiyadan O'zbekistonning 12 ta viloyat shaharlariga yetkazib berishadi. To'liqroq ma'lumot olish uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Mana do'stlar, hozir o'sha yangi yemimizni sinadik. Yangi yemimizda berilayotgan o'zini Rostart finish yemida qaraganda kuchli bo'ladi. Boshida yeyishmadi, yaxshi yeyishmadi. Mana endi tugatib tashlashyapti. To'g'rirog'i o'zi bu yem protein bo'ladi. Bu videoda chiqarishimdan maqsad hosillarga soatni ko'rsataman mana. Soatimiz 21:53 bo'ldi. Bularda yangi yemga o'rgatib olishimiz hozir birinchi kun endi berdi, hozir olib kirib, hozir yana bor, yana solib beryapti. Oxirgi partiyasini to'xtab turing dedim. Obunachilarga bir ko'rsataylik dedim. Do'stlar, hozir bu yerda 470 ta bo'lsa 160 mingdan inshaalloh xaridor keladi. 170 ta emas, 170 tadan ko'p. Chunki 500 ta olib kelganmiz, 500 tadan bir 20 tachasi o'lgan. Hozir batta o'sha biz 170 ta hisobladik, o'zimiz shunchaki 170 ta 170 tasini 160 mingdan xaridor kelyapti. Buni o'sha xaridorga sotib turib, jo'jasi, ya'ni 20 kunlik jo'jasini olib kelib, men sizlarga noldan qanday qilib boqishdi hamda bu qilayotgan ishim rostmi yoki yolg'onmi, har birta videoda chiqarmoqchiman. Endi do'stlar, iltimos faqatgina like bosib kanalimga obuna bo'lsalaring, inshaalloh meni maqsadim mashina orqasidan Rossiyaga bormasdan oyiga 1000 dollar, 2000 dollar daromad qilsalaringdan bo'ladi. Realni bu kamida bo'ladigan narsa. Chunki o'zim inshaalloh dadamga surpriz tayyorlayapman. Buni ham bir video qilib chiqaraman. Mashina biznesi orqasidan, g'ulug'ulini orqasidan. Undan tashqari o'zim bilasizlar, YouTube'da bloggerman. Undan ham keladigan daromadim bor. Undan tashqari qo'y bor, bitta ikkita tomondan keladigan daromadi bor. Lekin bu pulini ham qiladigan bo'lsalaring, boqadigan bo'lsalaring yaxshi daromad bo'ladi. Nima deysizlar do'stlar? Men mana shu joy tayyorlashu, idishlari yo, qanday qilib yemga o'rgatishu, o'lmasligi uchun qanday nimalar berishini noldan chiqaraymi? Sizlar nima deysizlar? Sizlarning fikrlaring juda ham qiziqtiryapti meni. Hozir juda ko'pchilikni qiziqtirishi mumkin. Mana mashu hozir 7 kilo, 8 kilo atrofida. Mashu 2 oylik. Mashular 2 oylik bo'ldi mana mashular. 2 oyda ichida eng kichkinasi 3 kilodan boshlab turib 7 kilo, 8 kilogacha go'sht qiladi. Go'sht qiladi deb, trivesi chiqadi. Endi hozirda hisoblaydigan bo'lsak, biz sof foydani hisoblaysak, rasxod, ana endi joy foydan kechagim bugun o'tirib to'liq hisobladim. O'sha meni qadrdon yaqin bir sherigim bor. Aka ko'p ketdi u inson bilan. O'sha 20 million, 25 million atrofida o'sha daromadni ko'zlayapmiz. Do'stlar, ko'rib o'tdilaring mana yemga, yangi yemga reaksiyasini. Endi inshaalloh hozir chiqib ko'rsataman. Uni ham holatini hozir mekka joy tayyorladik, mana shlaka blokni tevasiga qo'yishimiz kerak. Ha, jonivor. Qonni ochdimi sani ham? Mana suv idishlarini to'ldirib qo'yganmiz, suvni ichishyapti. Suv ichadi, o'zi tushaveradi. Hozir mana tashqariga chiqamiz. Juda ko'pchilik yorug'da olyapsan deyishlari mumkin. Mana do'stlar, kechqurun o'sha hamma yo'q qorong'i. Ana o'sha yemini qozonda pishirib, mashinaga uladi, gazda ulab pishirib, mashina qozonda tayyorladi. Ko'rinyaptimi? Mana shu 65 mana Nexus 2. Do'stam bo'ladi u, mana qadrdon sherigim. Inshaalloh o'sha bola bilan birgalikda qilyapmiz. Buni orqasidan xudo xolasa 10 mingta jo'jani ko'zlayapmiz, 10 mingta jo'ja boqishdi. Mana do'stlar, sizlarga aytgan o'sha yemimiz, pishirilgan, pishirib berilgan yem bu. Oma xidi ko'rinamanmi yo'qmi bilmayman. Xidi juda sassiq bo'lar ekan. Buni hozirda sirasrolini sizlarga aytib bormayotganimiz sababiki, nimadan tayyorlaganimiz. Chunki bugun berdi, ertaga bu yemni ko'tariladimi yoki qandaydir
Bu qullarimizga qanday reaksiya bildirishni bilmayman. Hozir mana shunday qilib boqinglar, bunday qilib tayyorlanadi deb sizlarga chiqarib yuboradigan bo'lsam, qanday qilasan? Endi sizlarni boqayotganlarni yemiga ichi qulusiga ziyon yetkazadigan bo'lsa, men foydalanadigan sizlarga ziyon yetkazib qo'ygan bo'laman. O'shining hisobiga men sizlarga qanday qilib tayyorlanishini aytmadim. Lekin men bilamanki, sizlar tayyorlayotgan yemga qaraganda 5 barabar 10 barabar arzon tushadi. Sizlar berayotgan yemdan 10 barabar kuchli hisoblanadi, protein hisoblanadi. Do'stlar, barchalaringizni yaxshi ko'raman, qo'llab-quvvatlasizlar degan umiddaman. Noldan hammasini qanday qilib boqishdi, xudo xolasa. Mana shu videomiz 20 mingta prosmotrdan o'tib, laykni bangladesh tashlasang, ay chiqaraman. Demaklar, mana ko'rasizlar, oyog'imni cho'qib tashlashdi hammasi. O'tirsam, yelkalarim cho'qib tashlashdi, o'shini hisobiga. Og'riyapti. Do'stlar, doimo sog' bo'linglar. Keyingi videolarimizgacha omad tilaymiz. Ha, aytmoqchi, juda ko'pchilik so'ragandi, necha metrga, necha kvadratga nechta boqsa bo'ladi deb. Do'stlar, men hozir boqayotgan o'zim sinab ko'rgan narsam 500 metr debman. 35 metrga yana 10 metr joyida boqyapmiz. Hozirda bizga mana shu 500 taga mana shu holatiga yaxshi. Endi sal katta bo'ladigan bo'lsa, bu joyimiz ham kichkinalik qilib qoladi. Endi qanday qilib joy tayyorlasan, joy tayyorlagansan degan bo'lsalaring, ara to'pondan oldin qilinadigan ishlari bor. Ohoy satish kerak, ohoylash kerak, keyin bir qator tozalash kerak. O'sha ishlarni qilish kerak, ularni qilmaydigan bo'lsa o'lib qoladi. Do'stlar, bulardan partiyadan keyin kichkina jo'jalarni olib kelaman. Jo'jalarni olib kelganimdan keyin har birta qilayotgan ishimi, tayni qanday qilib ohoylaydi, ara to'ponni qanaqasini tashlash kerak, hammasini chiqaraman. Xudo xolasi, inshaalloh. Mana nima ish qilishni bilmayotganlarga yordam berish. Hozir shunaqa g'oya tuzyapmiz. Asadbek Ashurov ustozimizda o'qiyapmiz. Inshaalloh shunaqa g'oyalarni ko'rdik. Biznes qilolmayotganlarga o'zimiz yordam berib, o'zimiz qilib, o'zimiz olib borib, o'zimiz katta qilib, o'zimiz sotib beradigan darajada planlarni tuzyapmiz. Inshaalloh asl do'stimiz bilan hozir oldilariga borib, u odamni ham tanishtirib ketaman inshaalloh. Bu Muhammad Ali, meni qadirdon o'rtog'im desam bo'laradi. G'irt begona edi, g'irt begona bilan. O'z o'rtoqlarimga ham, qadirdon do'stlarimga ham aytgandim, men biznes qilsam o'zim qilmayman, sherik bilan qilaman deganman. Sherik bilan boshlaganmiz inshaalloh. Inshaalloh. Ko'ngil to'layaptimi bu ishda? Albatta, maqsadlarimiz hali yuksak. Inshaalloh. Xudo xolasa, biznes qilaman deydiganlarga ham buni orqasida kerak bo'lsa oyiga 3000 4000 dollar daromad topishga sirini ham o'rgatib qo'yamiz mashina orqasida. Inshaalloh, dilimizda bor. Do'stlar, doimo sog' bo'linglar, keyingi videolarimizda deymiz. Men sizlar bilanman. Hozir to'liq aytmaganimiz sababi yana ko'pchilik sen bo'lar bo'lmas gapni gapirib o'tib ketding deyishlari mumkin. Men sizlarga noldan tushuntirmoqchiman. Yangi partiyani olib kelib, atelimizni hozir sotamiz deyapmizmi? 2 oylik bo'lganlarni sotib turib, yangi partiya kelib qoldi, undan keyin to'xtaydi. Martdan boshlanadi jo'jalar sotilishi. Noldan joyda tayyorlashimiz, u qanday qilib yemga o'rgatib borib, qanday qilib yemni ko'paytirib borib, hammasini sizlarga o'rgatmoqchimiz. Dildan. Do'stlar, doimo sog' bo'linglar. Keyingi videolarimizda ko'rishib qolguncha.